Amir Ömer Han Kokan Hanligi en yakın dostu özünü on kolu vaziri bo'lgan ekan da. Bir kuni navkarlar bilan ovga chiqib o'ljani olib qaytayotib yo'lda bir tog' ko'chishi bo'lib bir tosh vazirni ko'hrayiga tegib jon taslim qilib qo'ygan ekan da. Jon taslim qilishdan avval aytgan ekanki, do'stim sen shohsan, hamda do'stimsan, men o'ng qo'l vaziringman, lekin bisotimda yolg'iz yagona qizimdan bo'lak hech kimim yo'q. Shu qizimni o'zing tarbiyalab, voyaga yetkizib, o'zing uzatsang, men sendan rizo bo'lib ketardim, deganda shoh Amir Umarxon aytgan ekan: do'stim, avvalo o'lmagin, mabodo ketsang ham xotirjam bo'l, men o'zim qizingni tarbiyalab, voyaga yetkizib, o'zim uzataman, deb o'sha kuni rozi-rizochilik olishadi-da bir-biridan. Shu kundan e'tiboran shoh Amir Umarxon qizni tarbiyalay boshlaydi. Qiz 17-18 yashar bo'lganda nihoyatda eslik, xushlik, odoblik, fahm, farosat har taraflama bir yetuk, bir risoladagi qiz bo'lib yetishadi-da. O'sha davrda Amir Umarxon g'azal yozish bilan mashg'ul bo'lgan ekan. Hayolidan bir narsa o'tib qolsa, qizga aytar ekan: qizim, yozing, desa, qizim o'sha davrda qamishda yozilar ekan-da, qanaqa xat bo'lsa ham qamishda yozilar ekan. O'ylanib, hayol surib o'tirgan ekan, Amir Umarxon to'satdan yozing deganda shoshilib qamishni siyodonga tegizib, endi yozaman deyetsa, qamishni uchiga qil yapishib qopdi-da. Yozay desa xat choplashib ketadi, qo'l bilan olay desa qo'li siyoh bo'ladi. O'ylanib turib qilni qil oladi deydi, sekin qoshiga tegizmoqchi bo'ladi. Buni ko'rib turib shohni fikri o'zgarib ketadi-da, to'xting, to'xting, yozing, qoshinga tekkizmagil qalamni, bir xat ila buzmagil raqamni, deydi. Qarang, buni to'xtatishdan murod Amir Umarxon qoshinga qalamni tegizaman deb peshonangni u yer bu yerga nuqta qo'yib qo'ymagin degan ekan. Peshonaga nuqta qo'yishlik bilan nima sabab, nima holat bo'ladi deganda, Alloh taolo har bir insonni yuziga Alloh so'zini yozib qo'ygan ekanda, o'shuning uchun Amir Umarxonni to'xtatishidan sabab peshonini u yer bu yerga nuqta qo'yib Alloh ma'nosini buzib qo'ymagin deb to'xtatgan ekan. Qarang, arif alfbosida bir zer, bir zavar, bir nuqta bilan ma'no o'zgarib ketar ekanda, shuning uchun Amir Umarxon shu yerda to'xtatgan ekan, Alloh ma'nosini buzib qo'ymagin deb shu to'xtatgan joyi ekan. Mana shu qo'shiqni baytini kelib chiqish tarixi shundoq bo'lgan ekan. Marhamat, hozir shu qo'shiqni ijro etib beramiz. Kabir sana niye?
xonalar ich rey hech tanar sokurmadim sir kabi sana magil kalami iklimi va
آفاق امیر درسن سین شاه بو گدا یکو کرم سین شاه بو گدا یکو کرم Shin ga tekiz nagil kanan